prezentatsiya. Hamma narsamiz. Hamma narsamiz. Bu anaqada turibdi. Bemalol nima qilinadigan narsa. Endi hozir bu yerda ko'rsatib turganlari shu Jalinga studiyasida nimalar kiryapti? Telesuflyor, kamera, ekran o'ng tarafdagi lektor mana chap tarafdan gaplashganimizda qanday qulay bu yoqqa qarab gaplashamiz. Ya'ni biz o'zimizni materialimizni ko'rsatyapmiz-da, lekin kameradagi ko'rayotganlar ham masalan material ko'rsatyapti ekan deydi. Biz o'zimizga qarab orientatsiya olishimiz mumkin. Shuning uchun bu narsada juda gramatni o'ylangan. Mabodo agar biz o'ng tarafda ishlaydigan bo'lsak, o'ng tarafda ham doska bor. Ya'ni bu doska ham sizga masalan bemalol o'zingizni materialingizga orientatsiya qilib ishlashingizga yordam beradi. Sizni kamerada ko'rib turganlar hech ham bir qatta padvoq bo'layotganligini tushunmaydi. Keyin slayddan slaydga o'tishi ham juda chiroyli nima qilingan. Ikkita barmoq bilan o'tiladi. Nimada? Keyingi etapga o'tamiz. Endi yana shunaqa narsalar bor. Hozir misol uchun biz nimamiz uchun ko'rinadigan, ko'rinmaydigan narsalarni belgilab qo'yishimiz mumkin. Hozir bu obyekt ko'rinib turibdi. Endi bu narsani bosib qo'yadigan bo'lsak, u o'chadi u uchun. Zrichilikka ko'rinmaydi. Biz har birta obyektni yana boyagidek qimirlatib, kattalashtirib, kichiklashtirib nima qilishimiz mumkin. Endi yana bitta zo'r joyi. Mana shu joyda biz qanaqadir hozir bitta remarka qo'yib ketishimiz kerak. Masalan, uchun a kvadrat plus b kvadrat degan narsani yozdik. Buni endi olib, kartinka ko'rinishiga o'tkazamiz. Buni bemalol katta, kichik qilishimiz mumkin. Yana yozgan narsamizni olib bir chetga qo'yib qo'yamiz. Bolalar esingizda tursin. Deb qo'yib qo'ydik. Endi mabodo misol uchun bu narsani ulardan nima qilishimiz uchun yana bu shuni bosib qo'yadigan bo'lsak, bu ko'rmaydi. Biz uchun bu chernovoyda turibdi, lekin efirda ko'rmaydi. Shu bilan keyingi slaydlarga o'taveramiz. Misol uchun biz pul haqida gapiryapmiz yoki vaqt haqida gapiryapmiz. Gapirib bo'lganimizdan keyin hammasini e'tibordan tashqariga olib qo'yishimiz mumkin, pastga tushirib. Misol uchun buni gaplashib bo'ldik. Klass buni gaplashib bo'ldik. Deb turib hammasini bemalol ishlatib ko'rsatib berishimiz mumkin. Bu hozir patentlangan dastur. Buni Rossiyada, shu Moskvada bitiruvchi Bauman universitetini bitiruvchi talabalari ixtiro qilishgan, buni ixtiro qilib patentlashgan litsenziyonli dastur. Bu qilinayotgan hamma interaktiv narsalar ko'rinishdan sodda, juda ham oson narsaga olib kelingan, lekin orqasida juda yaxshi bitta katta komandani qilgan ishi bor. Shuning uchun ham bu juda bir nima qilinadigan. Endi buni vazmojnostlari, imkoniyatlari hammasi o'zimizni fantaziyamizga bog'liq bo'lib turibdi. Misol uchun biz buni PNG formatida kartani joylashtirib va o'sha kartaga biz mana bunaqa metkalar qo'yadigan bo'lsak, buni xohlagan joyimizga joylashtirib gaplashishimiz mumkin. Interaktiv holatda uni ko'rsatishimiz mumkin. Misol uchun Gazprom bilan ishlayapmiz, Skolko bilan ishlayapmiz degan narsalar. Yoki hozir bu universitet formati, endi universitet bo'lganligi uchun sразу buni ko'rsatib ketay, ana buni kerak bo'lganda ishlatdik, olib qo'ydik. Endi bu text lektsiya. Text lektsiyani ham uzun qilib qo'yishimiz mumkin. Kitobni falon betida falon narsa yozilgan. Mana mana bu narsani ochib o'qinglar iltimos degan bizda misol uchun o'qituvchimizni aytadigan masalan qanaqadir bir o'zini pasili bor. Shu kitobdan o'qish kerak bu narsani deydigan joyi bor va uni biz misol uchun belgilab qo'yishimiz mumkin. Mana mana shu joyini albatta yodlab qolinglar degan joy bo'lishi mumkin. Yoki buni keyin olib turib bemalol o'chirib yuborish mumkin bir martada. Keyin yana dalishda davom etamiz tekstimizda strelkani tanlab bu yana davom etib ketaveramiz. Xo'p, bu yana bitta variant. Interaktivlardan keyingi varianti biz hozir o'zimizni doskamizni, ya'ni noutbuk ekranini takrorlashimiz mumkin. Ya'ni biz o'qituvchi bo'lib bir nimani ko'rsatmoqchi bo'lsak, bir interfeys haqida gaplashmoqchimiz. U interfeysni ham bu yoqqa joylashtirib turib, uni ko'rsatishimiz mumkin. Hozir masalan bu nimada turibdi? Bu bo'lishi mumkin.